Mega holatda yuribdi mana. Agar mana shunaqa darvoza qo'ygan xonadondan qizamoqchi bo'lsangiz, cho'ntagingizda 10 ming dollar bilan kelasiz, keyin krasiga beramiz. Shunaqa ishlaymiz. Kvadrat metri buniki 1 million 200 ming so'm. Yo'teliga keyin nima shunaqa haqida gapiring. Darvozani buni ham yangilik desa bo'ladi. Bu ham 23-yilda oxirida 500 ming so'mdan kvadrat metri. Buni listlari 1 va 2 listda bitta birlik list bo'ladi. Ha, do'st qancha pul qo'shmasa kerak bu? Keyin buni nimaga Namangan darvoza ishlab chiqarish bo'yicha hozirgi kunda O'zbekistonda nomer adinga aylanib ketyapti. Shoxi bormi? Yo'q, hech qanaqa shox bog', hech qanaqa bir mo'jiza hech narsa yo'q. Prosta bular mehnat qilyapti, izlanyapti, yuksalyapti, harakat qilyapti. Do'stlar, hozir men Namangan viloyati o'sha JDKB degan joydaman, Namanganda qadrdonlar. Bu yerga ko'p kelamiz darvozani reklamasi bo'yicha. Hozir bu yerda darvozani yangi fasonlari chiqqan ekan. Do'stlar, yangi o'zim ham ko'rib, uyimga yetib qo'ydirib olgan ekanman. Men ham cho kutib tursam zo'r bo'lar ekan deb turibman. Do'stlar, darvozalarni ko'rasizlar. Hozir men endi bu darvozalarni ishlab chiqarib, o'zlari yaxshi degan bir usta akani oldiga kelganman. Darvozalarni o'zidan suhbatlashib bitta-bitta ko'ramiz. Mana akamiz, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, kelyoldingizmi? Rahmat. Siz nima aka? Farhod. Farhod aka, birinchi marta ko'rishib turibman akamiz bilan. Mana adminlar gaplashib turib, xalqiga reklamani hozir birinchi marta ko'rishib turibman mana Farhod aka. Bu darvozalarni o'zingizlar yasayapsizmi aka? Biz o'zimiz qo'l mehnati bilan yasaymiz bu darvozalarni. Ishxonada hammasi o'zimizni mehnatimiz bilan chiqadi. Aha, nima bu? Endi bu narxi, kvadrati, anu narsalarda ko'p gapirganmiz. O'zbekiston bo'ylab dastavka bo'lsa kerak. Dastavka, ustanovka. Mana shu oxirigacha aytishim shart emas. Ustanovka, dastavka bepul. Ustanovka, dastavka o'lchab kelib. Ha, o'lchab kelish ham bepul. Ustanovka, dastavka bepul. Ha, bo'ladi, bepul. Buni bilasizlar, do'stlar. Endi darvozaga o'taylik, aka, endi mashina haqida gapiring. Darvozani buni ham yangilik desa bo'ladi. Bu ham 23-yilda oxirida chiqqan. Materiallarga keladigan bo'lsak, tagiga ikki yoni shvillar bo'ladi. Hop. Listlar 2lik 1.8 zagasga qarab. Hop. Blazerlari ham shunaqa 2lik. Nerjavikalari 1.3, 1.2 har xil bo'ladi. Bu ham zagasga qarab. Aha. Masi nechiga necha, bu necha pullik? Taxminan. 360 ga 3.5 metr kvadrat metriga 1 million 400 ming so'mdan olib borib o'rnatamiz. Hozir 10 kvadratdan ko'p ha bu? 10 kvadratdan ko'p ha. Ha, bir gidada bir 14 million 15 million. Ha, 10 necha? 17 million atrofida bo'ladi. 17 million atrofida bo'ladi. Buni sizcha kimlar? Bu nerjavika yaltiroq rangi, bu nerjavika qo'yilmagani. Ha, o'zi bir xil darvoza. Klientlarga qarabdi bu ham. Ha, ha. Qo'yilgan, qo'yilmagan. Bu ham shu materiali bir xil, 1.8 2likli zagasiga qarab. Gapi olayotgan aka, kvadrat metrni 1 million 400 ming so'mdan. 1 million 400 mingdan buni kvadrat metri. Ha? Kvadrat metr. Zamuhlari ham ko'ngildagidek. Hech qanday qiyinchiliklar sochilyapti. Nima anaqa 1000 1200 dollar puli bor odam normalni darvoza qo'yiladi uyiga. Qo'yadi, ha. A gapi, bu chi aka, bu ham chap anaqa skromni degan dedimmi? Seriozni degan dedimmi? Ha, buni soqqali darvoza deymiz. Bir qavatlisi 1 million 100 ming so'mdan chiqadi. Ikki qavatlisi 1 million 250 ming so'mdan olib borib o'rnatamiz. Ikki yoni tagi shvillar. Listli darvozalar, listli 2lik 1.8 listli bo'ladigan bo'lsa, hammasini ikkita yoni tagi shvillar bo'ladi. Zamoga zuber zamok bo'ladi hammasining. Yaxshi, original zamoga? Original zamok. Aka, buni sizchi? Lazerli alkafonli darvoza deymiz buni. Hop, bu alkafonmi mana? Alkafon. Necha yil turadi mashinada bu yoni? Bu 5 yil qilt etmay turadi bu yoni. 5 yildan keyin nima qilishadi? 5 yildan keyin? Yo'q, endi garantiya biz ham 5 yil bo'lmadi hali bu darvozaga qo'yilganiga. Endi misol uchun mana akalar oldi deylik. 5 yil bo'lsa qanday qilib buni alishtirib olasiz? Siz to'lab berasiz demayapman? Razmer, yo'q, alishtirib olishdi. Razmeri aniq bo'ladi buni. Alkafonga zakaz qilinsa, xuddi shu razmerda yana boshqatdan o'rniga tushadigan qilib qotirsa bo'ladi buni. Almashtirsa bo'ladi, muammosi yo'q buni. Alkafon ishlaydi. Bu nechiga necha pul? Bu 370 ga 3.5 metr kvadrat metri 1 million 400 ming so'mdan. Aha. 2 qavatli. 2 qavat. 1 million 400 ming so'mdan. Va yaxshi ekan. Mana uchun hech oldida bu endi Samarqand darvoza rosa trendda yurgan darvozamiz. Samarqand darvoza. Do'stlar, Samarqand darvoza deylar ekan bunisi. Ha, bu haqiqiy boylar darvozasi ekan bu. 22, 23, 24 yilda ham mana fasoni modasi o'lmagan holatda yuribdi mana. Agar mana shunaqa darvoza qo'ygan xonadondan qizamoqchi bo'lsangiz, cho'ntagingizda 10 ming dollar bilan kelib, keyin taqillatishingiz kerak bo'ladi, desa kerak. Buni eng qulay tomoni kvadrat metri 1 million 200 ming so'mdan olib borib o'rnatamiz. 1 million 200 ming so'mdan? 1 million 200 ming so'mdan. Ikki qavatli. Orqasi 1.8 list bo'ladi. Mana u yerda bu eng qalini 1.3 bo'ladi. Shu 1.3 listda bosamiz buni ham. Shunka bo'ladi shu holatda. Hozir bu darvozangiz anular bilan bir xil ekan-ku narxi. Qachon?
Pashti, undan orzoroq. Orzoroq, ammo lekin mana bu sifati yaxshiroq. Yo'q, lekin mana bu haliginda hashamatli ekan-ku, aka, bagatiroq. Nalishkalarni ham qo'yilsa qo'yamiz, endi zagasiga qarabda bu ham. Mana bu nalishka addini yuradi. Buni ham kvadratga qo'shamiz. Mana bu ham mana bo'lay ekan mana bu ham. Bu oxirgi fason bo'ldi, mana shu. Mana bu yoqdi menga. Mana eshigiga kirib chiqishi bu alohida ekan. Ya'ni asosiyli ichida emas ekan, a? Ha, addelni ichida qilib, ichida qilsa ham bo'ladi. Razmeri kichikroq bo'lsa, kichik eshigini mana yerda qo'yib beramiz, o'ngda bo'ladigan bo'lsa, tomonda. Bu yana 4 metrmi? Yana 380 buniki. 80. Bo'yiga 370. Hozir agar mabodo bizni ko'rib turgan klientlar ichida mana razmerlarni aytib ketyapsiz-ku. Ha. Shu shu siz aytgan razmerdagi bo'lsa, shundan ham olib o'rnatsa bo'laveradimi? Shundan olib o'rnatamiz, zakaz qilsa, zakaz. Agar mana shu yoqqan bo'lsa, mana shuni razmerini aytayapman, 380 ga 370. Bu haqida ma'lumot bering aka. O, buni ma'lumotga keladigan bo'lsak, mana ma'lumoti oldingiz, mendingiz. Ikkilik listda bo'ladi, mana shu gipkada stanokda bukib chiqiladi. Ha. Bu hamma stanokda mana u nerjevkalar qirq qilib. Aha. Tayyor stanokda qirq qilgan narsalarni biz svarkada yopishtirib chiqamiz, keyin krassiga beramiz. Shunaqa ishlarni chiqazamiz. Bo'lgan joylari ham bilinmaydigan qovarlar, mana buni. Ha, o'ta mahoratli ustalar ishlaydi buni ustida. Mahorat bilan ishlanibdi lekin, gap yo'q lekin, aka. Buni ustasi juda kam. Ha, buni ya? Ha. Zo'r narsa ekan. Shuncha qiyinroq. Ko'rinish oddiy, lekin yasalishi qiyinchiligi bor buni. Ha. Bularchi, aka? Buni kvadrat metrga keladigan bo'lsa, bu kvadrati 1 million 500 ming so'mdan olib borib o'rnatamiz. Bu hammasidan qimmat ekanda bu. Hammasidan qimmati mana shu. Kelishamiz, buni ham 1 million 500 ming so'mdan olib borib o'rnatamiz. Joyga qarab. Hashamatli ekan. Ha, bu chi, aka? Oddiy alkaforli fason deymiz buni, skromni. Hop. Ikki yon tagi shviller. Aha. Keling, aka, kvadrat metrga keladigan bo'lsak. Hop. 1 million 200 ming so'mdan olib borib o'rnatamiz. Shunkali bu, ikki qavat. Ha, yo'g'i? Ha. 1 million 200 ming so'mdan olib borib o'rnatamiz. Bu darvozalarda orqa tarafi ham chiroyli chiqqanmi? Ha, orqa tarafi qovurg'ali. Mana tekis orqasi qovurg'ali, profil ko'rinib turadi. Orqasini ham bir ko'rsatamiz. Bo'ldi. Bu chi, aka? O, kapalak fason deymiz buni. Hop. Kvadrat metri buniki 1 million 200 ming so'mdan olib borib o'rnatamiz. 1.8 listda, 6 ga to'rlar 1.7 stinka. Hamma listli darvozalarimiz 1.7 1.8 stinkada bo'ladi. E, gap yo'q. Yaxshi. Bu nechiga nechi? Bu ham bir xil pastda. Bu ham 360 ga 370 bo'yi uzun buni. Orqa taraflarini ham bitta ko'rsatib beraylik. Orqa tarafini ko'ring. Mana kelinglar. Ko'pchiliklarda savol bo'ladida, men ko'pchilik darvozalarini ham ko'rganman. Orqa taraf sparki bo'lgan holatda qolib ketadi ba'zi joylarda. Ha, qolib ketadi. Biz men uyimda uraq qilish bermagan, menikini ham o'sha afzal beylar qilgan. Ha. Darvozami. Bizgina orqalari tekis chiqqan. Mana ko'ryapsizlar, bu hali oldidan ko'ra sal quriyroq bo'ladi xolos hisobda. Agar 3 qavat qiladigan bo'lsak, orqasiga mana unga o'xshab but-butni list yopamiz. Kvadrat metri 1 million 500 mingdan aylanadi o'shanda. Ha, demak, orqa tomonini ham chiroyli qilishning imkoniyati bor. Yana imkoniyati bor. Skromni mana bunga o'xshab tekislab qo'yishimiz kerak. Mana ularni ham juda ham chiroyli bo'lgan ekan. Bittasi shunday, shunday yopib qo'yilgan mana. Ha, bitta yopib qo'yilgan mana shular. Ha. Bu ano Dubai fasonda orqa tomoni kvadrat metr 1.5 million so'm aytgan. Ha, ha. Samarqand fasonda orqasi. Hamatan aka, do'stlar, orqa taraflari ham chopki chiqar ekan, tanaf turar ekan. Mana yana ikkita darvoza qoldi. Shuni ham ko'raylik aka. Xo'p do'stlar, endi u ko'rayotgan darvozalar narigi betda turgan darvozalar edi. Narigi tomon uni ko'rib turibdi. Biz bu betga o'tdik, hozir keyin yana qaytib olamiz. Bu yerda endi arzonroqlarni ko'rsatamiz. Yerda 1 millionni tepasidagilari kvadrati. Ya'ni bu 1000 dollar tepasidagi darvozalar bo'ladi. Endi shu 10 millionni pastidagi darvozalar, ya'ni kvadratlari 500 ming, 600 ming, 400 ming, 700 ming darvozalar ko'rsatamiz aka. Bular nima qanaqa darvoza endi bu? Xo'p, bu darvoza keladigan bo'lsa, shtampovka, stanokda chiqadi hamma materiali, listlari, profillari 1.2 stinkada bo'ladi. Ikki yon tagi. Xo'p, tagini shviller qilib bersak ham ikkita yoni 8 ga 6 yo 8 ga 8 profil qilinadi. Zakasga qarab. Kvadrat metri 450 ming so'mdan boshlanadi. Ha, demak 10 kvadrat bo'lsa 4.5 million bo'ladi. 10 kvadrat 4.5 million so'm. Ha, arzon ekan u. Xo'p, listiga qarab, xo'p, listi qalinlashgan asari 700 minggacha bor. 1.3 list bo'ladi eng qalini. Mana yetiga vibra qo'yiladi. 700 ming so'mdan pul bo'ladi o'shanda kvadrat metri. Yaxshi. Endi ulasgan ham 7 milliongacha bo'lar ekan. Qalinini zo'rdan qildiraman desangiz. Eng qalini ham o'sha 7 millionga boradi 10 kvadrat. Xo'p. Bulardan ko'rsatingchi endi qaysilari? Mana fasonimiz
Narxi bir xil, xullas, hammasini 500 ming so'mdan kvadrat metri. Buni listlari 1-2 listda. Hop. Bu ham high-tech fason, shtampovka. Tayyor sinfda chiqadi. O'qlar tekis ekan buni ham? Tekis, ha, orqasi yaxshi chiqadi bularni. 1-2 kvadrat nech pul? Kvadrat metri 450 ming so'mdan boshlanadi. 08 listda. 09, 1, 1-2, 1-3 bo'lib. Xullas kvadratiga 50 mingdan qo'shilib boradi list qalinlashgan sari. Ha, list qalinlashgan sari kvadratiga 50 ming qo'shilib boradi. 50 ming. O'rtacha birlik listdan qilsa normalli bo'lsa kerak, misol. Ha, normalli. O'rtacha birlik list bo'ladi. Ha, do'stlar, demak, mana shu darvoza sizga agar yoqqan bo'lsa, shunaqa holatda darvoza qo'ydirsiz, sizga 5-6 million so'mga tushar ekan. Ha, 5-6 million so'mga tushadi. Ha, yaxshi qilib. Hozir yana nimani ko'rsatsak bo'ladi, aka? Hop, mashinadagi turgan barcha darvozalarni shtampovkani kvadrat metrini aksiya qilib 400 ming so'mdan olib borib o'rnatib beramiz. Mashinalar, a? Ha, mashina razmerini shtampovka. Telefon qilib so'rasa agar mashina razmer bormi deysa, mashinada 25 ta shtampovka darvoza bor, kvadrat metrini 400 ming so'mdan olib borib o'rnatib beramiz. 400 ming so'mdan. Gap yo'q ekan, aka. Mana bu reflonkalis, haligi 700 ming so'm deganim. Ha, reflonka. 650-700 ming atrofida chiqadigan. Buni ham 600 ming so'mdan olib borib o'rnatamiz. Mana shu razmeri tushib qolsa. Aha. Bu tushunarli do'stlar. Kerakli ma'lumot oldinglar. Endi biz nariga o'tamiz yana. Buni gibrid fason, endi reflonkalis, listlari qimmat darvoza ham emas, arzon ham emas. Ikkalasini qo'shma qilib o'rtacha narxda chiqarilgan 1-3 list bo'ladi. 1-4 stenkada 6-ga 4 bo'ladi. Ikki yon tagi 8 gol, 8 ga 4 profildan bo'ladi bu. Hop. Listi 1-3 bo'ladi, aytdim-a uni. Hop, daqiqchi. Kvadrat metrini 650 ming so'mdan olib borib o'rnatamiz buni ham. Ha, yo'q. Bancha arzon ekan do'stlar bu. Arzonroq. Bu ham listli desa bo'ladi. 10 million, 8 millionga ham bitar ekan-da bu. 10 millionga borib bormaydi. Yaxshi. Buni ko'rsatdik-a. Boshqacha bu. Ha, bu ano bilan bir xil bu ham fason. Bo'ldi, ko'rsatdik do'stlar. Ko'rsatdik. Faqat qarayti nerjav ekanli ruchkasi. Ha, buni ruchkasi nerjav ekanli. Qo'shimcha mashinaga qilingan. Ha, xohlovchilar uchun. Qancha pul qo'shmasa kerak bu? Keyin buni manetiga ham modelni boshqa ruchka tushadigan fasoni bor, undan ham qilib beramiz. Yana undan emas ekan deb o'ylasangiz. Bu yerni ko'rsatib turasizlar. Do'stlar, yana bir marta qaytaraman. Namangan viloyati bu 3 tumaniga keladi. 3 tuman Jidagaba qishlog'i. 3 tumani Jidagaba qishlog'idamiz. Bu yerga biz ko'p kelganmiz. Va yana keldik. Har safar kelganimizda darvozalarda har xil fasonlar chiqqan ekanini ko'ryapmiz. Agar kimgadir qiziq bo'lsa, musofirda yurganlar ham aloqaga chiqishsa, ular ish qanday bo'ladi? Agar musofirlar, ishonch degan narsa bor. Musofirda yurganlarga obvezatelni ish jarayonini video syomka qilib tashlab turamiz. Hop. Hop. Qanday ish jarayon bo'layotganini, qanaqa material ishlatilyapti, qanday holatda ish borayapti, video syomka qilib har bitta ish jarayonini jo'natib turamiz musofirdagilarga. Xo'p, cho'rni holatni agar ko'ramiz deydigan bo'lsa, uydan birar kim kelsa, oshna og'inlari kelsa, ko'rib ketishlari mumkin cho'rni holatini. Pul tomonlamachi, pul tomonlama. Mana misol uchun siz endi ular ham musofirda yuribdi. Bitta ishonch degan narsa bor. Nech pul tashlab bersa ish boshlaysizlar? Bizga 100 ming so'm zakolat bo'lsa ham ishni boshlayveramiz. Ha, yo'q. Ha, biz olib bor o'rnatganimizdan keyin pulni naqd qilib qo'yishsa bo'ldi. Ha, ana do'stlar, mana hamma ham buni deyolmaydi. Zakolat ishonch uchun mana boshlanglar deb aytib qo'yishsa bo'ldi. Shunaqa gaplar do'stlar, bemalol ekranda ko'rinib turgan raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Chiroyli qilib berishsa, xudo xolasa, chiroyli qilib berasiz bizdan kelsa chiqsa. Xudo xolasa, aka, musofirda yurganlarga yana ham arzonroq qilib beramiz. Kelishtirib, kelishtirib, surishtirib, cho'tki qilib berishadi do'stlar. Ko'rdinglar videoga like bosing, yaqinlarga tarqating, fikrlarni qoldiring va yana siz qanaqangi fasonda video, internetdan boshqa joydan birorta rasm ko'rgan bo'lsa, tashlasa uni ham chiqarib yuraverasizlar. Hamma fason temirdan qanday darvoza bo'lsa, o'shani yasab beramiz. Bo'ldi. Tushunarli do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshilik ko'rishing, charchamanglar.